Akamiz 2 qavat bino qurganlar, 2-qavat juda issiq, dim, havo yo'q. Faqatgina shu konditsioner yoqqanda chiqsa bo'ladi. Shunda ham tepadan issiq urayotgani ancha sezilayotgan ekan. Sababini o'rgandi. Akamiz tomni tunuka qilgan ekanlar. Tashqarida 40 gradus issiq bo'lsa, tunuka qizib, ichkariga 55 daraja issiq uradi. Lomboz yorilib ketgan. Lombozda suv bo'ladi. Qachondir quriydi. Shu lomboz yorilgan joydan issiq xonaga kirib ketib qoladi. Xonada konditsioner orqali sovutilgan havo tashqariga chiqib ketib qoladi. Agar konditsionerni 10-15 minutga o'chirib qo'ysanglar, xona yana dim bo'lib qoladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Tunikamizni 55.4 ko'rsatyapti. Izolyatsiya qilgan joyimiz hozirda 34 darajani ko'rsatyapti. Ishimiz hali yakunlanmadi. Tunikani o'zi 20 gradusga farq qilyapti. Hali to'liq izolyatsiya qilib bo'lganimizdan keyin bu yerdagi issiq havo pastga kirmaydi. Bu nima degani? Konditsioner yoqib qo'yasiz, ma'lum vaqtda o'chirib qo'ysangiz, xona isib ketmaydi. Konditsioneringiz dam olib ishlaydi. Elektr energiyani tejib beradi, kommunal to'lovlarni 50% gacha qisqartirib beradi. Agarda sizlarda ham shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, uyingiz isib ketayotgan bo'lsa, konditsioner to'xtamasdan ishlayotgan bo'lsa, kommunal to'lovlar oshib ketayotgan bo'lsa, biz o'zimizning xizmatlarimizni taklif qilamiz. Chaqirasizlar, biz podklist topshirib chiqib ketamiz. Bepul konsultatsiya uchun aloqaga chiqing.